Menimcha yana Minecraft bilaman. Bugun, do'stlar, Minecraft, lekin bizda super kekalar bor. Mana bu yerda qandaydir narsalar paydo bo'ldi. Mana bu kitob ochsak, har xil kekalarni ko'rsa ekan. Mana bu o'sha super кирка bo'ladi. Buni video oxirida yasaymiz. Vohu. Bunga nima kerak bu? Vau. Vau. Mana bu yerda qandaydir joyda paydo bo'lib, qandaydir uycha berdi, ana bu yerda. O'sha ana endi boshiga. Ana bu qanaqadir кирка ekan. Bu manimcha bo'shliqni yo'qotadigan кирка. Qo'ymadan uzilib ketasan. Yo'q, руда ni yo'q. Bu руда ni yo'qotmas ekan. Bundan foydalanamiz, foydalanamiz, foydalanamiz. Buni qanday qochamiz? Hamma yoq yo'qotma, кирка kerakmi senga? Kuch tugamaskan yaxshi. Endi bu Ol, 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 tez ol, tez ol, kerak bizga. Sakraman chiqaman lekin. San o'ylayman lekin. Yo'q, oy. Yo'q. Mana endi bo'shliqlarni A bu qo'yib yerdan chiqamiz. qanday chiqamiz endi? Artefakt yozgan bo'shliqlarni qo'yib chiqamiz. Qoch! Man дух im yetadi. Yo'q, дух im yetmas. Nima topildimi? Nima topildimi? Chachach. Nima bu ko'mir zonasiga kelib Aziz! Ha. Bu yoqqa qilganim yo'q. Nima? Qo'l bilan urdim. Chachach qilaman. Deylasan. Aka. Chacha yoqma. Qilma, o'lsam spawnda. Ha, Aziz keyinroq kelib qolishi mumkin. Hozircha hozir ana bu mana bu yerda Aziz temir nol, temir nol. Manda nima? Voy, yana temir. Tepaga chiqib hozir temirlarni tanlayman. Shuncha berdimi? Qoch, telefon portlaydi. Gul topdim sanga. Sanga gul top deganim yo'q, cho'p daraxt. Aziz, cho'p daraxt cho'pki. Hozir. Tepaga qanday chiqay? Na ushla. Ushla, go'zitchi. Yo'qda. Ha, bor ekan-ku, nima ma'no so'raysan bu? Ikkita bor edi. Sen bedro qani o'ynaysan? Jim. Man aytdim. Taxta berib ketinglar, taxta berib ketinglar. Bo'ntani berman taxta ko'rib. Odam, bo'ldi kerakmi senga? Ha, yo'q. Ushla, ushla, ushla. Buni ham ol, buni ham ol. Yo'q. Ha, ol boltani. Buni Qanday qilib yana paydo bo'ldi? Bunisi kerak emas endi. Ovoz uchun uzr so'rayman, kasal bo'lib qolganman. Menga endi bo'yicha yaratishga qaysi edi? Yebman. Aziz cho'p daraxt cho'pki hozir. Bloking bo'lsa ber. Ma. So'rasang bilasanmi? Lazuritmi? Lazuritmi? Qani? Kerak emas. Ha, chuqurlashtirma. Man blokim yo'q. O, berdim-ku. Ha, chiqish ket. Man buni oddiy Yo'qol, o'ldiraman man seni. Man buni oddiy кирка deb o'ylayman. Yo'qolini blok yetadi qo'lingga daxliya. Yo'qol meni. Troll yetadi. Ustiga o'tirsam. Man aytdim, politsiyalik qilmaydi. U yerda qilishim kerak. Ha, yon ketaman. Yo'q. Aziz tezroq bu yerga kel. Konmi nima bu? Yo'q, qanaqa qilib yorug' qilyapti bu? Ha. Oyo, avtomatik bo'lyapti Minecraft'da. Ur, o'ldir, o'ldir, o'ldir. Do'stlar, buni eng yaxshisi bularni unaqasi ketmaydigan, urug'ni ketmaydigan va Ha, joni. Manimcha cheksiz bo'lsa kerak. Joni ketmaydi. Bilmayman. O'zimiz ham bilamiz, gapiray. Do'stlar, Yana man qochib ketdim. Mana bu qanaqa keka ekan? Mana. Mana. Mana joni ketayotgan. Bu oddiy keka ekan-ku, nima bu? Maket. Mana joni ketayotgan. Bu Lucky narsalar ekan. Lucky block narsalarni. Unda qo'yib to'psin. Mana bu yerga qanaqadir g'o'ra keldik. Pechkalar yasadik, necha narsalarni isitib olamiz hozir. Kalam. Ozgina ko'mir. Bundan qo'yamiz. Menga random narsalar beryapti. Sen randomli bo'ladi ekan. Ben ajdarning kallasini oldim. Mana endi kerak bo'lmagan olaman. So'g'ri. O'sha seni harakatlanmayapsan. Man unaqa random Randomni unaqa ushlab olgansan manimcha, randomni kirka olgansan. Mana bu yerda hozir bo'lishi kerak. Monster yopti. Kirka o'tadiganing bormi? Kirka o'tadiganing berib tur. Yo'q ekan. Bu yerga uchib boraman, yo'riq bo'ldi. Bu yerga uchib qana uchasiz. Ha. Mana uchib boradi o'shalarga. Ebi. Ha, o'lib qolardik, keyin yig'lab yursak. Uchib yurma. 2 kun. Man uchib yurma. Ha, Uchib yurma. nima kerak sanga? Man uchib yurma. Ha, endi hammaga ayt. Obunachilar, aytinglar, bu qaytib bu qo'yish beraman bu. Nima? Qo'yib tasha hammasiga. Qo'yib tasha, zombilarni man sana qo'yib qo'yaman. Sani o'ldirma yana. Mani o'ldirma. Mani urma dedi. Garang. Bilma. Seni bilmasligingga xok. Xok. Seni taqim g'ilak hisobdi. Chaqmoqchi bo'ldi. Azizni o'ldirsa kelyapti. Bitta sen kulling o'zi, obunachilar ham. Sendan bezor bo'ldi. Qo'yishmayman boshqa lekin. Qo'yishmayman boshqa. Sen deb o'zi video Endi dragonni o'ldiramizmi yoki ko'p yo'qolib edi. O'zim mazza qilib o'tiraman endi. Asta qutuldim. Ana. Buni qaranglar, bu qo'parib yuboradi-ku. Mana uchadigan kirka bo'lmasa yo'q. Hay. Bildik. Obunachilar ham bildi sen kimligingni. Men hozir Minecraftda. Короче, bu kishi Ismim Pachog'ali. Bu kishilar qaytib video olmaymiz endi. Mani ismim Pachog'ali, kim bilmasa. Salto qilamiz. Uy, tamam. Bilmazdan ben yo'q vurdim. Bilmazdan. Uy boshlamagan ekan. Do'stlar, bizani qanaqadir spamli joyga spam qildik. Bedrockmi? Qanaqadir o'yin boshlangan manimcha joyga lekin bunaqa sidiga bunaqa joy yo'q edi. Ha, shu yerdan foydalanib ketamiz. Ochiq. Ya, mana. Oddiy kirka yaxshi bu yerda. Mana. Taxta tashlaymiz. Olmoslar bizga kerak. Tez. Bizlar bugun birinchi qismini tugatamiz. Keyingi qismgacha xayr.